Фарабгерлик, кейнги вақта, юртымызды эйн көп учрайдыген жинаят түрлерден бірге айланды десек, мубалыға болмайды. Навоида, ики нафар шахс, пуларингизны көп айтырып береман деп, көпляп кышлоқдашларыны алдап, уларге тегишли маблағ ва қорамоларыны алып койып чучырышты. Афсуски, бұл жинаят башқа бір хуқ бұзарлықны келтіріп чықарды. Бұны артыдан көпчілік мамури жаза алды. Navbahor tumanining Halovatepa qishlog'ida yashovchi 2 nafar shaxs mahalladoshlarining ishonchiga kirib, ularga tegishli qoramollar va boshqa turli moddiy qiymatliklarni 2-3 oyda bo'lib to'lash va yuqori narxda olish bilan aldab, firibgarlik jinoyatini sodir etishgan. Aslida esa ikki shovoz qoramollar va qimmatbaho buyumlarni boshqalarga yarim bahosida sotib, pulini o'z manfaatlari yo'lida sarflashgan. Oradan aytilgan vaqt o'tsa-da, qo'shtirnoq ichidagi xotamtoylardan o'z pullarini ola olmagan fuqarolar huquqni muhofaza qilish organlari mazkur vaziyatga e'tibor qaratishini istab, Navbahor tumanining Qalqonota qishlog'i markazidan o'tuvchi yo'lni yopib, norozilik kayfiyatini namoyish qilishgan. Bu mantiqsiz harakat tasvirlari ijtimoiy tarmoqlarda ham tarqalgan. Bu holat Navoiy viloyat ichki ishlar boshqarmasi va faollar ishtirokida mahallada muhokama qilindi. Men Navbahor tumanida yashayman. Navbahor xalqidan uzr so'raymiz. Biz qilgan ishimiz noto'g'ri. Qonunni yo'l bilan murojaat qilish kerak edi. Boshqa munaqa holatda takrorlanmaydi. Ikki firibgarga aldanganlar Ahmadboy voqeasini eslashsa va bundan to'g'ri xulosa chiqarishsa, bugun norozilik namoyishiga ham chiqmasdi, ma'muriy javobgarlikka ham tortilmasdi.